Bolakayning ismi nima? Umid. Umid. Yaqin atrofda do'kon bormi? Sigaret. Ha, bor, nariroqda. Borib kela olasanmi? Men tushirib turaman. Rahmat. Mashinani yoniga qo'y, olib ketaman. Arash, uyga kir. Hamma yog'ing qo'l bo'pti. Peyman o'g'lini chaqir, menga quloq solmayapti. Arash. Endi ha deb xavotir olaveraman. Tinchlan, bir o'zimiz kelmadik-ku. O'g'limizni deb hammaga sohilga yaqinlashni taqiqlab qo'ya olmayman-ku. Yura qol, Anita, uyga kiramiz. Peyman. Ha, Suv isitgichni topish kerak. o'sha tarafda emasmikin? Yo'q, Yomon-ku. qizning otasiga qarab ketyapti. Naziya, Ha, kim? menga Nima anavi kerak? gugurt. Nima? Nima? Gugurt. Kechirasiz. Xo'sh, Voy, kechir. cho'chib ketdim. Kechir. Ber, tashlab yuboraman. Sig'armikin? Bemalol sig'ish kerak. Qani? Teparoq. Bo'lmayapti. To'xtang. Ochilmayapti. Bir amallaymiz. Ehtiyot bo'ling, sekinroq. Ana ko'rdingmi? Ana, Sig'di-ku. Qoyilmisan? hozir chiqib yordam beraman. Qo'ying, o'zim tozalab olaman. Hozir qo'lingizni kesib olasiz. Kerak emas, o'zim tozalab olaman. Ehtiyot bo'ling, xo'pmi? Qo'lingni kesmasin yana. Oyi, shu yerdami Marvarid? Mana. Oling. Sepida. Kim qayerda yotadi? Menga farqi yo'q. O'zing hal qil. Yo, men xotinimsiz yota olmayman. Eshitaman. Men keldim. Ko'rpa yetmaydi, muzlab qolamiz. Raqs tushib, isinib olamiz. Raqs tushishni bilmaganlar nima qilsin? O'rgatib qo'yamiz. Voy bu, nimalar qilyapsizlar? Ahmad, u tashqariga chiqdi, ortidan bor. Nima? Yugur tez. Imkoniyatni qo'ldan berma, bo'la qol. Bunday qilish mumkin emas. Bo'pti, mayli, qo'y yuboring. Bor. Harakat edin. O'zingni qo'lga ol. Xo'p, boraman. Qani? Dadil gapir. Kelishdikmi? Qani? O'zingni yo'qotib qo'yma. Bo'ldi, chiqyapman. Arash, suvdan tez chiq. Chiq, Ahmad, sigareting keldi. Olib kir. Arash, tez uyga kir. Yaxshisi, o'zing olib kel. Tez bu yoqqa kel dedim, quloqsiz bola. Qani tez chiqchi. Ko'rasan hali, sen bola. Chiq deyapman senga. Chiq. Elli. Bir qizni qidiryapsizmi? Ha. U qo'ng'iroq qilish uchun biznikiga ketdi. Bu yerda antena yo'q. Bo'ldi. Qaysarlik qilma.
Qani tez uyga. Arash, qayt dedim senga. Lampochka olish kerak ekan, hammasi kuygan ekan. Ahmad, Eli qo'ng'iroq qilgani ko'chaga chiqib ketibdi. Bor top, gaplash. Yaxshilab tanishib ol. Bora qol. Tinch qo'yinglar uni. Issiq suv hali ham yo'q-a. Yoqib qo'ydim. Ozgina sabr qil. 3 kun tez o'tib ketadi. Harakatingni qil. Ahmad, masalliq olib kelgani ketyapti. Mashinaga benzin olgin deb iltimos qilyapman. Marhamat. Ertaga kech qaytaman. Kechqurungacha uyga yetib boraman. Ha, avtobusda dugonam bilan boraman. Xavotir olmang. U ham yaxshi yuribdi. Agar kimdir qo'ng'iroq qilsa, meni ketgan deb aytmang, xo'pmi? Qayerdaligini bilmayman deb ayting, keyin o'zim hal qilaman. O'zingiz qalaysiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshi o'tiring. Bu yer juda yaxshi ekan. Hamkasblarim bilanman, hech nimadan xavotir olmang. Xo'p, yaxshi. Boshqa qo'ng'iroq qila olmasam kerak. Antoni yaxshi olmas ekan. Mayli, sog' bo'ling. Ko'rishguncha. Xayr. Xo'sh, gaplasha oldingmi? Ha, bu yerda yaxshi bog'landi. Oying xavotir olyaptilarmi? Oyim doim xavotir oladilar. Yuraklarni operatsiya qilishgan. Shuning uchun doim shunaqa vahima qilaveradilar. Ancha bo'ldimi? Bir oy oldin doktor mutlaqo asabiylashmang degan. Agar 1 soat kechroq qo'ng'iroq qilsam, yurak xuruji tutib qolgan bo'lardi. Salom oyi, qalaysiz? Ishlarim joyida. Dadam qalaylar? Albatta, yedim, xavotirlanmang. Germaniyada ochlikdan o'lyapti deb o'ylardilar. Bir marta aeroportda jamadonimni ochishga majbur qilishdi. Ochsam ichida bankasi singan tuzlama turibdi. Narsalarimning hammasi sirka hidi bo'lib ketibdi. Uyalganimdan yer yorilmadi. Kelganingdan o'yin xursanddirlar. 2 yil avval vafot etdilar. Kechirasan. Ayni ajrashgan vaqtlarimda o'ldilar. Ajrashishimni rosa og'ir oldilar. Bir narsa so'rasam noqulay bo'lmaydimi? Shaxsiyatimga tegmaysanmi? Yo'q. Unda so'rayver. Nega ajrashding? Qaysi biridan? Javob bermasang ham bo'ladi. Bilib nima qilasan? Bilmasam. Shunchaki qiziqdim. Shunchaki qiziqdingmi? Bir kuni ertalab uyg'ondik, yuvindik. Keyin menga qarab shunday dedi. Nima? Nima? Qaytarchi? Nimani? Yana bir marta aytib ko'r. Yo'q, o'xshamadi. Yana bir marta aytib ko'r. Kerak bo'lsa to'xtashimiz mumkin. Yo'q, keyin gaplashaman. Shoshilinch emas. Xo'sh, u nima degani? Nihoyasiz azob-uqubatdan achchiq nihoya afzalroqdir. Musiqa eshitamizmi? Buncha kech qoldinglar? Ha, shunaqaroq. Yaxshi aylanib kelding, Ahmad. Xayrli kech. Xayrli kech. Arash, sen endi katta bo'lasan, menga yordam bersang-chi. Kecha sovuq bo'ladi. Sizga ko'rpa shay olib keldik. Eng tozasi va qalinini yosh oilaga beringlar. Hammamiz yosh oilamiz-ku. Kimni nazarda tutganimni bilib turibsizlar. Faxrlarni asaloyi. Ehtiyot bo'l. Qani ularni menga ko'rsatingchi. Mana ular. Tabriklayman. Baxtli bo'linglar. İnşallah kuşa, inşallah namzat bazı dövücü kuşa, inşallah.
Jim bo'linglar. Bu nimasi? Ehtiyot bo'l. Ana shunday. Biz bilan o'tiring. Yo'q, rahmat. Eshiklarni, mashinalarni yaxshilab yopinglar. Joy katta, qorovul yo'q. Xo'p, rahmat. Taom tayyor. Men yopaman. Ol Ahmad. Germaniyada bunaqasini topolmaysan. Yana tekinga. Qani bolalar, o'tiringlar. Eyli, qani o'tir. Bizni oldimizga kel. Ahmad. Qani surilchi? Yo, she'r yaxshi. Yo, o'sha yerga o'tir. Ahmad yolg'izgina o'zi. Manu chexir. Xo'sh. Hammaga yetarlimi? Ha. Hozir kelaman. Senga ovqat olib beraymi? Yo'q, o'zim. Qiyinchilik yo'q. Yo'q, rahmat. Katta rahmat. Ana shunday. Hammaga yoqimli ishtaha. چیه دیوانه؟ Esing joyidami? Keyin hojatxonaga yetmay qoladi. Amir. غذا میخوری Tuz qayerda? Oshxonada. Manu chexir bir yaxshilik qil. Tuzni unutibmanmi? Hozir. Qo'lingni yuvdingmi, polvon? بله Ovqat sovib qoladi. Tabriklayman. Ish pishdi shekilli. Yaqinda to'y qilamiz. To'y, to'y, to'y. Bo'ldi, bas qilinglar. Eli, kelyapsanmi? Marhamat. Rahmat. Kimgadir tuz kerakmi? Yigitlar, nega qochib ketdingiz? Ketdik. Biz bilan o'tiringlar, qani. Ahmad, sen nima qilyapsan? Qantra qol. Bo'la qol, tez. Nega? Qanday bo'ldi? Nima qilay? Birga ketganingizdan keyin qalay bo'ldi deyapman. Masalliqni olib kelishga yarim kun ketganidan keyin yana qanaqa bo'lardi? Men oshiqman, yurakdan oshiq. Bas qil. Qani, to'g'risini ayt. Ketgunimizga qadar qaror qabul qilaman. Agar ko'pchilik ha desa, demak qo'lini so'rayman. Yo'q deyishsa, demak yo'q. Ko'pchilik degani Biz shularmi? hammamiz tarafdormiz. Sen-chi, Amir? Men ishim emas-ku. Ho, fikringni ayt. U yaxshi qiz. Ha, og'ri bosiq chiroyli qiz ekan. Menga yoqdi. Rostdanmi? Ha. Rostdanmi? Ha, yoqimtoy qiz. عقده به نظرم میاد Sen-chi, mana shahar? Yoqimtoy qiz. بگو Men ham gapirsam maylimi? Kulasizlarda. U menga juda yoqdi. Rostdanmi? Qasam Men ichaman. ketdim. Keyin bemalol muhokama qilaverasizlar. Ayt bizga choy keltirsin. Undan ko'ra xonimchalaringizni oldida o'tiringlar. Tegma. Yondi. Yong'in. Qo'yaver. O'zimiz tugatib qo'yamiz. Dugonamni ishlatishga uyalmaysizlarmi? Dugona o'zi ishlab charchamayapti. Sen bizga shundoq ham yoqasan. Ishlab o'zing ko'rsatishing shart emas. Menga bera qol. Choy damlamoqchi edim. Unday bo'lsa, idish yuvilgandan keyin kelaman. Qizlar yetadi, ertaga saharda davom ettiramiz. Ketyapmiz. Shu yerga qo'yaman. Xo'sh, nima deysan? Yaxshi qiz. Sal kam gapiroq. Men nima deysan? Uyaladi-da. To'rtta so'zmi? Ikkinchi so'z. Qush. Qush. Chivan. Uchishma. Pasha. Arima. Uchinchi so'z. Asal.
Barakalla. یعنی زنبور اصل Asalari, quti, uya, televizor, ko'rish, multfilmmi? اسم یه کارتونه To'g'rimi? Ismmi bu? Asalari Maya. Birinchi so'z. Chaqaloq. Xo'p, ona. Xo'p, ona. مادر هم زنبور Ha, asalari onasi. Ikkita so'z. Xo'sh. Ona, Go'dak. Chaqaloq. Chaqaloq. دو تا کلمه Ikkinchi so'z. ikkinchi so'z. Mo'ylovmi? Mo'ylov. Soqolmi? Jim bo'l. Bolaning otasi. بابای بچه Bolaning otasi. Ha, barakalla, bravo. Qoyil. Beshta so'z. Ikkinchi so'z. Go'dakmi? Bola. Ha, katta bo'lyapti. Ko'p Ha. bolalarmi? A? Juda soz. Uchinchi so'z. Qop, televizyon, Maktab doskasi. doskasimi? Maktab, ha? Kollejmi? Universitet. Katta yoshdagi bolalar. Talabami? To'rtinchi so'z. Tarozi, huquq. Adolat tarozisi. To'g'rimi? Beshinchi so'z. yarım soat, Jazirama. Yoz, issiq. Olov. Birinchi so'z. Nafas. Hayot. Huquqshunoslik fakulteti talabalarining zavqli hayoti. Qoyil. Oshir. Juda soz. Menga. Ur. Men olaman. Ehtiyot bo'l. Ana shunday. Qoyil. Uzr, men ketishim kerak. Ishlarim bor. Nega? O'zi ularni yutib bo'ldik-ku. Davom etamiz. Qani? Yaxshi. Oshir. Men olaman. 50. Qani. Qoyil. Rahmat 50. Oshir. Qani? Eyli. Biz bozorlik qilgani ketyapmiz. Biror narsa kerakmi? Kutib turing, men ham sizlar bilan birga boraman. Nima kerakligini ayt bo'ldi. Avtobusda uyga qaytaman. Qo'y-senchi. Shahri, qanisan? Sepida. Hech kim kelmayapti. To'xtab tur. Arash. Men uyga ketishim kerak axir. Yo'q. Buni iloji yo'q. Oyi, ishingni yoping. Hech kim senga qarayotgani yo'q. Qani? Kel qol. Uyga ketishim kerak. Jiddiy aytyapman. Yo'q. Buni hech ham iloji yo'q. Bu yer senga yoqmadimi? Yo'q, Naziya, biz kelishgandik. Faqat bir kecha qolaman deb aytgandim. Hozir erkaklar kelib yig'ishtirishadi. Arash, suvga kirma. Buncha shirin bola. Ta'tiling rosa qisqa ekanda. Dam olish kunlari avtobus yurmaydi. Yayov yurishingga to'g'ri keladi. Ketaveraman. Yayov, a? Iltimos, qoling. Ilojim yo'qda. Oyim urishib beradilar. Shahri chiqasanmi? Sepida, to'g'risi, imkonim bo'lganida qolgan bo'lardim. Lekin uyga borishim kerak. Oyim xavotir oladilar. Naziya, bolalarga qarab turasanmi? Albatta. Uyingga meni majburan ushlab qolishdi deb ayt. Jiddiy aytyapman. Sizlar bilan ketmasam, yo'lda taksi ham tutishim kerak bo'ladi. Rostdan ham uyga borishim kerak. Sepida ketgisi kelayotganiga qarshilik qilma. Qolgim kelyapti, lekin ilojim yo'q. Sepidagi sabablarini tushuntirdim. Birga keldikmi, birga ketamiz, tamommi? Xayr, tez qaytamiz.
Qani, oshir. Iye. Nega tepasan? Arash, bolajonim, uzoqqa ketma. Ozgina o'ynaginda uyga kirgin, xo'pmi? Naziya, o'zing qarab turarsan, xo'pmi? Yaxshi. Piyoz olishni unutmanglar. Nima dedi? Piyoz olinglar dedi. Dam olib o'tir. Kechga shiringina sho'rva bo'ladi. O'zing chiroyli ekan. Rahmat. Eli, bolalarga qarab turasanmi? Ichkarini yig'ishtirib chiqaman. Nima bo'ldi? Mana buni o'chira olasizmi? Qani berchi. Endi ushla. Men ketishim kerak. Ha, nima deysan? Arash! بیا بابا اینجا ولش کن. Tinch qo'y uni. Bor, o'yna. Arash! Bor o'yna. Dadangga o'zim qarab turaman. Dada! Dada! Ha, qizim. Arash suvda! Arash suvda! Dada! Arash suvda! Arash. Dada qarang! Arash. Qani u? Ana bu yerda! Ey xudoyim, u rostdan ham suvdami? Unga kim qarayotganda? Amir, qarachi, uyda emasmi? Arash, u shu yerdami? U suvda ekan, Amir. Arash! Arash. Mana chaqir. Mana shu pachchasi. Mana chaqir. Mana chaqir. Mana chaqir. Arash. Arash.
Chap tomoningga qara. Bu tarafda Ahmad, bu tarafda. Bu tarafta. Bu tarafta. Xudoga shukr. O'g'lim, Arash. Qaranglar. Nafas olyaptimi? Tekshirib ko'ringlar. Tezroq bo'ling. Tezroq menga ber. Mana bu yerga yotqiz. Yonmachasiga yotqiz. O'pkasi bo'shasin. Arash, boshini ko'tar. Bo'ldi, o'zingni bos. O'g'lim, ko'zingni och. O'g'lim, Arash. Arash. O tirik. Tirik. O'g'lim, ularni qarovsiz qoldiribsizlar. Bolalarning onalari qani? Ehli qarab turgandi. U ham suvda ekanmi? Marvarid uni ko'rmabdi. کجا بود؟ تو نیست. Uydami? Yo'q. Arash bilan birga bo'lsa-chi? Ehli. Nimalar bo'lyapti? Naziya. Naziya. Ehli. Arash, Ehli sen bilan birgamidi? Nima bo'ldi? U hech U ham qayerda yo'q. suvda ekanmi? Yordam bering! Yordam! Yugur, tez! Falokat! Falokat! Yugur! Falokat! Peyman. Arash! Arash! Qo'rqma, Ehli yo'qolgan. Ey Xudo! Arashni qutqarmoqchi bo'pti. O'g'lim qani? Uyda. Sepida! Yordam beringlar. Kim cho'kyapti? Ehli. Ehlimi? Sepida! Qayt! Sepida! Qayt! Qayt orqangga! Sepida! Sepida! Qayt
orqangga. Sepida. Nima bo'ldi? Uni topolmadik. Yana qidiring. Dengiz tinch emas. Topolmadik deb tashlab qo'ya olmaysiz-ku. Kelinglar, men ham sizlar bilan birga boray. Balki toshlar orasiga tiqilib qolgandir. Bizni o'zingiz bilan olib ketinglar. Sizlar bilan birga boraman, iltimos. Narigi tarafni qidirmadingiz-ku. Ana u bola topilgan joyni qaramadingiz-ku. Tashlab qo'yib bo'lmaydi. Dengiz ertaga tinchlanadi. Tushuning. Narigi tarafni ham qarash kerak. Dengiz ertaga tinchlanadi. Bu nimasi? Bunday tashlab qo'ya olmaysiz. Qidirishimiz kerak-ku. Toshlar orasidadir. Iltimos. Bo'ldi, yetar. Ketdik. Ertaga qidiramiz. Qayerga ketyapsizlar? Iltimos, u hali tirikdir. Balki Bir soatdan oshiq qidirdik. ketmang, yana qidirish kerak. Tirik bo'lishi mumkin. U o'lgan. Sizdan hech kim so'ramadi. So'radimi yoki? Sepida, uyga kir. Shahre uni olib kel. Payman. Ularni qo'yib yuborma. Iltimos qilaman. Dengiz jasadni qirg'oqqa chiqarib tashlaydi. Navbat bilan qarab turinglar. Albatta topasizlar. Sepida, qayt. Sepida, to'xta. Sepida, menga qara. Politsiya uning pasport ma'lumotlarini so'rayapti.
Bora qol. Seni kutishyapti. U varrak uchrab, Elini qanday yo'qolganini sezmay qopti. Seoni suvga kirganini ko'rdingmi? Yo'q, Nimani ko'rding unda? men Arashni ko'rdim. Chunki u Xo'sh, u meni baqirayotgandi. Keyin men dadamga yugurib bordim. Qutqaring dedim. Uni suvga tushgani aniqmi? Uni oxirgi marta kim ko'rdi? Men undan bolalarga qarab turishni iltimos Ismi qilgandim. nima? Elli. Ismi? Elli? U qanaqa ismning qisqartmasi? Elixam, Elixaz, Elmira. Bilmaymiz, Sepida. Qanaqasiga bilmaysiz? O'zini Elli deb tanishtirgandi. U sizga kim bo'ladi? Qizimning o'qituvchisi. Uni xotinim taklif qilgandi. Qizingiz o'qituvchisining asl ismini qandayligini bilmasligingiz qiziq. اسم معلم ادبیات Xotinimdan so'rab ko'raman. Begona inson Tehrondek joydan siz bilan birga kelsa-yu, u haqida hech nima bilmasangiz. Juda qiziq. Biz esa bolakayning ko'rsatmalariga tayanishimizga to'g'ri keladi. O'qituvchining to'liq ismi nima? Familiyasini ham bilmaysanmi? Afsuski bilmas ekan. Sumkalarni tekshirib ko'rish kerak. Hujjatlari bordir. Orangizdan 3 kishining ismi sharifi kerak bo'ladi. 3 ta guvoh yetadi. Hujjatlaringiz ham kerak. Uy kimga tegishli? Ahmad. Sumkasi yo'q. Yaxshilab qara. Qayta qaradim. Hech qayerda yo'q. Naziya, Peyman sumkasini berib yubor. Shahri. Elin sumkasi yo'q. Xonasini qara. Balki u ketib qolgandir. Shoshmanglar, u axir bolalarga qarab turganda. Lekin ketmoqchi edi. Hatto yayov ketishga ham rozi edi. Xayrlashmasdan ketmagan bo'lardi. Ketmagan bo'lsa, sumkasi qayerda? Ey Xudoyim. Sepida. Telefon raqamini ber. Tezroq. Kimni? Ellini. Qo'ng'iroq qilib ko'raman. Nimalar deyapsan? Sumkasi yo'q, 50 ketib qolgan. Suvga tushganini ham hech kim ko'rmagan-ku. Ketib qolmasin deb sumkasini yashirib ketgandim. Ketishiga qarshilik qilmasam bo'lar ekan. Ketishiga qarshilik qilmasam bo'lar ekan. Filmning davomini Oyi. Zamon informatsion dasturidan so'ng Oyi. tomosha qilishingiz mumkin.
Hammasiga Sepida aybdor. Oilasiga xabar qilish kerak. Jasadi topilgunicha sabr qilib turaylik. Balki rostdan ham ketib qolgandir. Qayerga ketadi? Hammasi tugadi. U halok bo'ldi. Oilasiga ertaga ertalab xabar qilarmiz. Hozir xabar qilsak, kechasi bilan yo'l bosishlarga to'g'ri keladi. Dam olish kunlari yo'llar ham tirband bo'ladi. Yaxshisi kutganimiz ma'qul. Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Amir. Amir. Amir, agar cho'kib ketganida jasadini topgan bo'lardik. Tur, biror nima qilishimiz kerak. Qilg'iliqni qilib bo'lding. Tushunyapsanmi? Iltimos, tura qol. Xo'sh, mana turdim. Nima qilasan? Avtovokzalga borib kelish kerak. Ko'rganlar topilar. Senga aytadigan gapim yo'q. Meni qo'ya tur. Aslida sen meni qo'ya tur. Hammasini tekshirib ko'rish kerak. Balki rostdan ham ketib qolgandir. Amir, senga gapiryapman. Menga gapirishning hojati yo'q. O'zing pishirgan oshni o'zing ye. Shundoq ham qiynalib ketdim.
Taklif qilib nima qilarding? Nimayam qilardik, taklif qilib qo'yib bo'lgandim. Hech nima qilmaymiz. Taklif qilayotganda mendan so'radingmi? O'yladimki, Ahmad. Sen Ahmadga kim bo'lasan? Onasimi, opasimi? Xo'sh, kimsan o'zi? Nega jahl qilasan? Uni aybi nima? Hech nima. Kerak emasdi. Elini taklif qil deb men aytgandim. چه بگی دیگه نگفتی؟ Sekinroq. Bolalar uxlayapti. Shuncha yildan beri uni ahmoqligini tushunib yetmadingmi, ha? کی فکرش Bunday bo'ladi deb kim aytibdi deysan? پاشه بیاد U hamma narsaga hozir u nozir. Dengizga borishmi sepida, yig'ilishmi sepida, dam olish uchun joy topishmi sepida, poyezdga samolyotga bilet kerakmi, marhamat sepida, uylanmoqchimisan sepida. زن میخواد Shunaqami? Kel uyga kirib hal qilamiz. Yo'q, hech nimani hal qila olmaysan. Faqat uydagilarga xabar berish qoldi tamom. Gaplaring to'g'ri. Qani kiramiz. Kim voqeani batafsilroq aytib bersa, sovg'a beramiz. Xo'p, boshlaymizmi? Sen nima qilayotgan eding? Men sohil bo'ylab varagimni o'chirib chopib ketayotgandim. Xo'sh, Arash suvda edi. yaxshi. Elli qayerda edi? Eli tepada zinapoyada o'tirgandim. Keyin nima qilding? Men Eliga varagimni o'chirib berishini iltimos qildim. Eli juda tez yugurganda varrak ham baland uchdi. Keyin men Arashni suvning ichida ko'rdim. Varrak balandlagan paytda Elli sen bilan birga edimi? Qara, Elli yoningdami yo uzoqroqdami? Mana, Naziya turgan masofadamidi? U avval yonimda edi. Xo'sh, keyinchi? Varagimni orqasidan yugurganda boshqa tomondan uni ko'rmadim. Keyin men Arashni ko'rdim. Sen Arashni ko'rding. Arash, jim o'tir. Anita, sen Ellini ketayotganini ko'rdingmi? Menga qara. Menga qara. Ko'rganim yo'q. Yaxshi. Marvarid, varraging suvga tushib ketganda Arashni ko'rgan payting Elli sohildamidi yo ketganmidi? Yaxshilab eslab aytchi menga. Qayerda edi? Sohilda edi. Xo'p, yaxshi. Sen bizni chaqirish uchun kelganingda esingdami? Biz voleybol o'ynayotgandik. Sen yig'lab kelding. O'shanda Elli sohildamidi? Bir pas oldimmi? Bir pas oldin deysanmi? Ha? یکم قبلش Masalan, sanasak. 1, 2, 3, 4. Qancha? 1, 2, 3, 4. Yo, bilmayman. Senchi Arash? خاله وقتی Sen suvda bo'lganingda Eli senga yordam bermoqchi bo'ldimi? O'rningdan turib javob ber. Men 100 martalab gapirib berdim. O'tirib javob ber. Bo'l. Men 100 martalab gapirib berdim. Qani chiq bo'lmasa bu yerdan. Ovqatigim kelyapti. Men suvda Qani chiq. edim, hech nimani O'zingni ko'rmadim. tutishingni qara. Men suvda edim, hech narsa ko'rmadim. Nega bolaga baqirasan? Nima bo'ldi U senga? partizan kabi jim o'tirgan. Kechadan buyon uni qo'ymaysan. Axir bola-ku bu. To'g'ri qilasan, bora qol. Gaplaring jonga tegdi. Menga shunaqa muomala qilishingga indamay turadi deb o'ylayapsanmi? Sen uni sohil bo'yida nazoratsiz qo'ygansan. Sohil bo'yidan uy olishni men so'rabmidim? Anita, bu yoqqa kel. Yangilik bormi? همون چیزایی که دیشب میگفتم. واسه چی بذاره بره؟ Hamma narsa bo'lishi mumkin. اگه میخواد Agar ketsa sumkasini olib ketardi. Sepide uni yashirib qo'ygandi. Sepide u shunday qilishi mumkinmi? Xayrlashmasdan ketishi mumkinmi? Qanday qilib?
Bilmasam. Unda nima uchun uning sumkasini yashirib qo'yding? Ketib qolishi mumkin deb o'ylading, shundaymi? Hech narsa demay. Shunga rosa qidiruvdik. Chunki bu yerda antena ushlamaydi. U hech kimni ogohlantirmasdan qo'ng'iroq qilganda ketgandi. Bu boshqa. Nima farqi bor? Nima uchun ketadi? Joniga tekkanmi? Biror narsadan xafa bo'ldimikin? Nimada? Birov bir nimani sezmadimi? Kimdir balki bir narsa degandir. O'tgan kun ayvonda go'sht qovurayotgandim. Haligi ayol keldi. U yotoqxonaga ko'rpa to'shak olib keluvdi. Rosa kuldik. Ayol kuylay boshladi. Sen allalay boshlaganding. Menimcha bu eliga yoqmaganda tuyuldi. Bu kuldirish uchun qilingan hazil edi. Shunchaki aytyapman-da. Kechki ovqat payticha. Tuz olib kelish uchun ketganda yana kuldinglar. Eslagin? Yo'q. Shunchaki jinnilik qilayotgandik. خودش هم خندید. من ندیدم. O'sha raqslar, unga qilingan kulgu va hazillar, uni o'rnida bo'lganimda men ham ko'tara olmas edim. Sepida esingdami? Bu yerda qolishni istamayotgandek rosa ketgisi kelgandi. Aytgandim, uni kuch bilan ushlab turmaylik deb o'tinib so'ragandi o'zi. Avtobuslar yo'q, piyoda ketishingga to'g'ri keladi deganingda ham ketsam ketaveraman degandi. Sepida, sen uni yaxshi bilarding. Bunday aqlsiz ish qilishiga qodirmikin demoqchiman. Xafa bo'lib ketib qolishi mumkinmi? Seningcha bu aqlsiz harakatmi? کی داری میپرسین شما؟ Amir, ketib qolavermagin, muhokama qilyapmiz-ku. Idishlarni yuvayotgandik. Sen nimadir deding, Sepida. Shahri bo'lsa, u hech nima qilmasa ham bizga yoqadi deb javob berdi. Menimcha, bu gaping unga tegib ketgan. Men aytmadim-ku, xafa qilmoqchi emasdim. Tushunaman, ammo u seni noto'g'ri tushungan bo'lishi mumkin. Ha, endi hamma aybni menga ag'daringlar, xo'pmi? Men unday deyotganim yo'q. Qo'y shuni. Shu gapga arazlash uchun O'zingni bos. Shunchaki gaplashyapmiz. Ko'rmayapsanmi, kechadan beri o'g'limga hamma ona qarayotganini? Qaniydi kimdir uni xafa qilgan u ketib qolgan bo'lsa. Ahmad, bunday ketib qolsin deb aytmadim men. Xafa bo'lgan taqdirda ham shunaqa ham aqlsizlarcha ketib qoladimi? Kim uni aqli raso deb aytdi? Balki rostdan ham xayrlashmay ketib qolgandir. Biz esa bu yerda telba bo'lib, esdan og'ay dedik. Peyman. Bu yerda qorovul yo'q deb bizni ogohlantirishgandi. Balki birov Ko'p boshni qotirma. Tehronga telefon qilib kelgan-kelmaganini bilish kerak xolos. Hozir 7:30 bo'pti. Juda erta hali. Erta bo'lsa bo'lar. Men ortiq kuta olmayman. Gap tamom. Ahmad yur, telefon qilib kelamiz. Ahmad o'zi borib keladi. آه تو خودت برو. Nimaga? Axir Sen qolasan Ayol vassalom. ovoz bo'lsa yaxshi bo'lardi. Qilma. Nima? Sepida yagona ayolmi bu yerda? men borishim mumkin, lekin kelmagan bo'lsa nima deyman ularga? O'ylasam, etim jimirlab ketyapti. Amir, ruxsat ber. Yo'q dedimmi, yo'q. Ahmad, ketdik. Men boraman sen bilan. Kerak emas o'zim. Mani chehri yur. Ketyapman. Ahmad, Sepida, menga uning uy raqamini ber. men birga borsam bo'lardi. Yo'q, Ahmad o'zi boradi. Nonushtaga bolalar uchun nimadir olish kerak. Bir kun nonushtasiz ham yashasa bo'ladi. Bir kun 1000 kun emas. Mashinaning kaltini ber. Bir kun emas, har yakshanba shu gap. Bo'l. Bola qol. Qani? Ahmad! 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 Boshqa g'ildiragi ham tiqildi. Qumga tiqilib qoldi. Mana chehir tush. Uni chiqara olmaymiz. Mana, ehtiyot bo'linglar yo'lda. Agar telefonga onasi javob bersa gapirma. Nega? O'tgan kuni onamning yuragi kasal degandi. Hayajonlanish mumkin emas. Tushundingmi? Hey odam, bizni farzandimiz tufayli cho'kib ketdi. Tushunyapsanmi shuni? Sen bo'lsa faqat meni jig'imga tekkan. Bu nimasi? Men bilan bunday gaplashma.
Men senga 100 marta aytganman. Odamlarning oldida bunaqa ohangda gaplashmagin ohangda? deb. Men har doim shunday gapiraman. Qanday gapirishim kerak? Ha? Avvalgidek. Universitetda qanday bo'lsam, hanuz shundayman. 20 yil bo'ldi, umuman o'zgarmaganman. Men Tehronga qaytishni istayman. Bunday qila olmaysan. Men Tehronga qaytishni xohlayman. Shahri, Qaytishni xohlayman bo'ldi. Shahri. Dengizni shovqini aqldan ozdiryapti. O'g'lim to'shakka siyib qo'yadi. Hamma uni xafa qiladi. Menga bu yerda hammangizdan ham og'ir. Bu qiz xayolimdan hech chiqmayapti. Sapida, aspirining bormi? Yo'q, sumkamda paracetamol bor. Yana onasi oldi. Nega qo'yib qo'yding? O'zing aytding-ku yuragi yomon deb. Bo'lmasa, o'quvchisining otasiman, o'g'lim haqida gaplashmoqchi edim deb ayt. Shu vaqtda yana viloyat raqamidana, unda dugonasining eriman de. Undan ko'ra sepida qo'ng'iroq qilgani yaxshi edi. Sizlarning asaloyingiz edi. Qanday bedodlik. الهی بمیرم که موثری شد برام. Marhamat joy. Ha, rahmat. Qara, sepida kelyapti. Qayerga ketyapsan? Ortiq kutolmayman. U kelmadimi? O'tir mashinaga. Gapir. O'tir tez. Gapirsen-chi. Oilasida muammolari bormidi? Nima edi? Onasi g'alatiroq ekan, gapirgisi kelmadi. Bormabdimi? U 50 do'konga chiqib ketgandi deb aytdi. Xudoga shukr. Yo'q, to'xta. Men unga 50 sayohatdan qaytdimi desam, u qanaqa sayohat deb so'radi. Xo'sh. Gaplari yolg'on. Yana 50 ning telefoni uyda qolib ketibdi dedi. Bo'lmagan gap. Hamma uni telefoni borligini ko'rdi-ku. Kimligini 100 marta so'radi. Menimcha uydagilar biz bilan dam olishga chiqishini bilmaganga o'xshaydi. Axir kecha onasiga qo'ng'iroq qildi-ku. Ha, lekin bir narsa aniq. Onasi g'alatiroq gaplashdi telefonda. Balki bir necha marta telefon qilib qo'yib qo'ygani uchundir. Agar onasi qiziga ishonsa, nega o'zini shubhali tutadi? Anchadan buyon tanishmisizlar? Uncha emas. Nima deyishdi? Uyda hech kim bo'lmasa kerak, olishmadi. Bo'lsin. Obbo. Qayta qo'ng'iroq qildinglarmi? Ha, qo'ng'iroq qildik. 10 martacha qo'ng'iroq qildik. Balki uxlashayotgandir. Obbo, nima bo'ladi endi? Sepida, gap bor. Nima gap, tinchlikmi? Gapir. Uning telefoni qani? Nima qilasan? Telefondagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bo'lgan voqeani aytish kerak. Uni o'zi bilan olib ketgan bo'lsa kerak. Qani deyapman. Men bilmayman, savollaringdan bezib ketdim. Senga aytyapman, to'xta. Nima bo'ldi senga? Bu qiz haqida nimalarni bilasan? Tushunmadim. Bu telefon kimniki? Unikimi? Qayerdan olding? Seni sumkangdan. Nima uchun uni telefoni senda turibdi? Ha, esimdan chiqibdi. Kecha men uni tokchadan topib olgandim. Shuning uchun keyin Yolg'on gapirishni bas qil. Seni yolg'onlaringdan to'ydim. Nega aldayapsan yana? Qo'yvor meni. Yolg'onchi, javob ber. Ahmoq. Qo'yib yubor. Javob ber. Aralashma. Uyatmasmi senga? Sen qoch. Aralashma. O'tir mashinaga. Obbo, uyatmasmi? Payman, biz Tehronga ketamiz. Eli o'ldi. Endi bizni ham bo'lishimizni xohlayapsizlarmi? Men ortiq bu yerda qola olmayman.
U nima qildi? Yolg'on gapiryapti. Uni telefoni qanday qilib sumkaga tushib qolganini bilmoqchiman. Yetar. Aqldan ozdingmi? Sen yaxshisi aralashma. Bo'ldi, yetar. Hech kim hech narsa demaydimi? Nima qilish ixtiyoringiz, marhamat. Men bu yerda bir daqiqa ham tura olmayman. Ketdik sepida. Ahmad qayt. Ahmad. Marvarid, uyga kir. Boraver. Peyman. Buyurun, sabara tu. Meni o'zi majbur qildi. Ayollar va bolalarni yaxshilikcha Tehronga jo'natsakmikin, a? Qo'l ko'tarishga majbur qildi. Men keta olmayman. Qizingni o'ylasang-chi. Sizlar ketaveringlar. Men qolishim kerak. Sepida, bu hech narsani o'zgartirmaydi. Bunday qila olmayman. Peyman. Naziya. Nima bo'ldi senga? Ozgina aqlingni ishlat. Yo'q, Ahmad, yo'q. Agar o'sha qiz haqiqatdan ham xayrlashmasdan ketgan bo'lsa, uning uchun shunday qurbonliklar qilishing to'g'rimikin? U haqda hech narsa bilmaydigan qiz uchun. O'ylab ko'rib, bu nima deganing? Nima noto'g'ri gapiryapmanmi? Peyman, agar u qiz Arashni qutqaraman deb cho'kib ketgan bo'lsa-chi, arziydimi? Arashni qutqaraman deb cho'kdi deb kim aytdi? Ustiga ustak, men unga o'g'limga qarab turishni so'ramaganman hamma. Kerak emas, Shahri. Ko'zini ochmoqchi. Qolgisi kelsa qolsin. Ozgina ko'zini ochmoqchi edim. Befoyda. Dengiz sayohatiga uni men taklif qilganim ham yo'q. Kechiga to'sqinlik ham qilgan men emasman. Buni men qildim. Ketaveringlar. Men qolaman. Keting. Amirdan Ellining telefonini ol. Amir, Ellining telefonini menga ber. Rahmat. Qanday qilib ochilar ekan? Biror raqamga qo'ng'iroq qilib ko'r. Kecha biz nechida kelgandik u bilan? Kechki soat 8larda. Unga kimdir qo'ng'iroq qilibdi. U olmabdi. Keyin qayta qo'ng'iroq qilaman deb yozibdi. Shu raqamga qo'ng'iroq qilib bo'lgan voqeani ayt. Menimcha hammamiz bu yerda qolishimiz kerak. Agar yaqinlari kelsa, bu yerda 4 ta erkakni ko'rishsa bo'lmas. O'zi onasi shundoq ham shubhali bo'lsa, axir qo'ng'iroq qilib tusha olmadik dedingiz-ku. Meni shu yerda kutinglar, qo'ng'iroq qilib ko'raman. Keyin ko'ramiz nima bo'lishini. Sen uni onasi bilan gaplashdingmi? Ha, u hatto qizining dam olish uchun ketganini ham bilmaydi. Mana Jahir, yur. Peyman, kalit qani? Mashinada. Juda g'alati qiz. Rostdan ham g'alati qiz. Telefonini qayerdan topdinglar? Sepidaning sumkasidan. Naziya bosh og'rig'iga dori olmoqchi bo'lib, topib olibdi. Ahmad! To'xta! Qayerga ketyapsan? Qo'ng'iroq qilishga. Kimga? Ellining telefonidagi raqamga. Men sen bilan boraman. Bilmadim, ering Boraman. qo'ng'iroq qilaman u qaytaman. Oyi, men ham siz bilan. Birga boraman. Shahri bolalarga qarab turgin degandi menga. Esingda bormi? So'z topib o'tirganimizda Elli Gladiolus deb aytgandi. Uni qabrlarga qo'yishadi-ku bizda. Xuddi bir balo bo'lishini sezgandik. Shunday taqdir bitilgan ekan. Hech kim aybdor emas. Mana Jahir, o'tgan kecha yomon tush ko'rdim. Tush? Dahshat.
Hech xayolimdan ketmayapti. Qaytamizmi? Yo'q, yana biroz aylanaylik. Keldimi? Yo'q. Kim bilan gaplashding? Akasi bilan. O'zimni uning sobiq sinfdoshi deb tanishtirdim. Telefonini topib olib qo'ng'iroq qilyapman deb aytdim. Hol-ahvol so'ramoqchi deb bo'lib gapirdim. U rosa ajablandi. Kim u gaplashayotgan desam, akasiman dedi. Lekin uni qayerda ekanini bilmas ekan. Unga rostini aytishga to'g'ri keldi. O'zga chora qolmadi. Cho'kib ketdi deb aytdingmi? Yo'q, botin olmadim. Avtohalokat yuz berib 50 kasalxonaga tushdi dedim. U hatto singlisini shahardan ketganini ham bilmas ekan. Buni oilasidagilardan sir tutgan. Bo'ldi. Mana nima uchun u kechga rosa shoshgan. Yaqinlari kelishar ekanmi? Ha, keyinroq qo'ng'iroq qiladi. Soat 4 ga Chaluska keladi. Qanday qilib uning cho'kkanini aytamiz. Biror narsa dermiz. Ayollardan bir kishi men bilan yursin. Nima? Ayollardan bir kishi uchrashuv vaqti yonimda bo'lishi kerak. Ahmad, to'xtat. Ko'nglim aynayapti. Hech narsa yemovding-ku. Yordam kerak emasmi? Naziyani olsam yaxshiroq bo'lar ekan o'zi. U Elining akasi emas. Kim? Kim bilan uchrashayotgan bo'lsak o'sha. Men aniq bilaman, Eli yolg'iz farzand. Unda u bola kim? Menimcha, uning qallig'i bo'lsa kerak. Kimning qallig'i? Elining. Bu nima degani, Sepidi? Eli unashtirilganmidi? Nimalar qilib qo'yding, Sepidi? Hammasi rasvo. Agar uni unashtirilganini bilgan bo'lsang, nega biznikiga taklif qilding? U qallig'idan ayrilmoqchi edi. Yarim yil shunga intildi. Qallig'i uni qo'yib yubormadi. Ey Xudoyim. Ey Xudo. Shuning uchun men uning telefonini berkitib qo'ygandim. Anavi emasmi? Sumka tutgan yigit. Bilmadim. Alo, keldingizmi? حال شما خوبه؟ Nima? Qayerda? Mustaqillik maydonidami? Biz o'shaning o'ngida, kasalxona yonidamiz. Imom Rizo. Ha, Imom Rizo kasalxonasi.
Nima deyapsiz? Sedan? Yashil sedan. Yo'q, hozircha ko'rinmadi. Ha, ko'prikni narigi tomonidami? Shoh ko'chaga chiqishdami? Bo'ldi, tushundim. Hozir yetib boraman. Meniki patrul. Ko'rishguncha. Xo'p. Bo'pti. U ham mashinada ekanmi? Ha. U bilan birga ketasan. Yo'q. Qarshilik qilma, boshqa ilojimiz yo'q. Men boshqalarni ogohlantirish uchun sizlardan oldin borishim kerak. Eng asosiysi, uni kimligini bilishimizni bildirib qo'ymasak bo'ldi. Eng asosiysi, uni kimligini bilishimizni bildirib qo'ymasak bo'lgani. Meni tushundingmi? Yaxshi. Sen uni mashinasiga o'tirasan, men oldinda boraman. Ko'p gapirma. Xo'p. Salom. Siz Ali Rizomisiz? Ha. Ahmadman, tanishganimdan xursandman. Anchadan beri kutyapsizmi? Biz sizni ko'rdik. Siz uni urib yubordingizmi? Yo'q, men emas, o'rtog'im. Uni kasalxonada degandingiz. Rostmi shu? Biz sizni o'sha yoqqa olib boramiz. O'z ahvoli qalay? Tezroq borishimiz kerak. Xo'p. Ammo avval ayting, telefoni qayerda? Uyda. Qaysi uyda? Tushunmadim. Nega hech gap aytmayapsizlar? Ahmad, o'tir. Mashinaga o'tiraylik. Yaqinroq yo'ldan ketamiz. Nima bo'lganini bilmasam bo'lmaydi. Telefonda aytdik-ku. Tirikmi o'zi? Ha. Biroq ahvoli og'ir, komada. Og'ir holatda. Oh, Xudoyim. Ey Xudo, men umuman tushunmayapman, bu yerda nima qilib yurgandi? Avtohalokat qachon yuz berdi? Yo'lga gaplashib ketamiz. To'xtang, men hammasini bilmoqchiman. Siz uni hujjatlarini ko'rdingizmi? Ismi nima ekan? Elli. Hujjatlarda 50 deyilganmi? Elli mening qizimning o'qituvchisi. Biz sizni qo'rqitmoqchi emasdik. U biz bilan dam olish uchun kelgandi. Bugun yurasizmi yoki yo'qmi? To'xtang, avtohalokatchi. Haydasizmi yo'qmi? Hasratlashishga boshqa joy topilmadimi? Nima bo'ldi? Bir daqiqa kuta olmaysizmi? O'zingizni bosing. Bo'ldi qiling. Bir daqiqa. Hozir o'zingni tinchitaman, ovozingni o'chir. Qo'lingizni oling. Tentak. Nima? Obbo, bir kami shu qoluvdi endi. Salom Ahmad. Amir. Nima bo'ldi? Peyman shahri, qayerdasizlar? Bu yoqqa chiqinglar. Gap bor. Peyman. Amir, tezroq. Ahmad, tinchlikmi? Hammangiz chiqinglar. Ulgurishimiz kerak. U hozir keladi. Aytdingizmi unga? Uni akasi emas ekan. Kim ekan? Uni qallig'i ekan. Qallig'i? Yo tavba, ishonmayman. Unashtirilgan ekanmi? Biz o'zimizni uni akasi ekaniga ishongandek tutishimiz kerak. Qanday qilib unda bu qiz unashtirilgan bo'la turib bu yerda sen bilan ko'ngilxushlik qilishi mumkin, tushunmadim. Qo'yman, hozir bu gaplarni mavrida emas. Sen qayerdan bilding? Uni dugonasi qo'l telefoniga qo'ng'iroq qilgandi. Unga avtohalokat haqida gapirgandim. Endi Elina akasi keladi devdi. U 52 qiz ekanini aytdi. Unda keladigan yigit kim desam, u qallig'i bo'lishi mumkin deb aytdi. Unashtirilgan bo'lsa, nima uchun biz bilan keldi axir? U bunday ish qiladi deb hech ham o'ylamagandim. Yo'q, bu yerda hammasi ravshan. Biz shunday ishonuvchanmiz, xolos. Nihoyatda ishonuvchan. Shunday ekan, balki u cho'kib ketmagandir. Balki u qochib ketgandir. Agar bu yigit Elli biz bilan nima uchun kelganini bilsa, bizni tinch qo'ymaydi. Nima qilamiz unda? Biz o'zimizni hech narsa bilmagandek tutamiz. U Ellining akasi. Elli Marvaridning o'qituvchisi. Qizcha o'qituvchisi ham dam olishga chiqishini istagan. Elli rozi bo'lgan gap shu. Faqat tilingizga erk bermang. Ehtiyot bo'lib gapiringlar. Agar u cho'kib ketmagan bo'lsa-chi? Tasavvur ham qila olmayman.
Sepida qani? U haligi yigit bilan kelyapti. Uni hamma gapdan xabari bormi? Ha, men unga aytib qo'ydim. Bu yigitga 50 cho'kib ketganini aytish kerak. Qandaydir bir qiz tufayli shuncha mashmasha. Bolalarni ham ogohlantirib qo'yish kerak. Ha, qani ular? Marvarid, bolajonlar, menga qaranglar. Bu yoqqa kelinglar. Qani. Bu yerga kel. Sen ham. Qani. Qani o'tir. Ana shunday. Xo'sh. Elli nima uchun bu yerga kelganini bilasizlarmi? Ha, men suvga kirmasligim uchun menga qarab turadi. To'ppa-to'g'ri, yaxshi. Yo'q, bu noto'g'ri. Nega? Aytchi. Chunki u seni yaxshi ko'rishi kerak edi. Meni? Buni senga kim aytdi? O'zim ko'rdim. Yo'q, sen noto'g'ri tushunibsan. Bu shunday hazil edi. Tushundingmi, Arash? Hazil. Shuning uchun xafa bo'lib ketib qoldimi, a? Yo'q, u xafa bo'lgani yo'q. U Arashni qutqarish uchun ko'p harakat qildi va cho'kib ketdi. U hali ham suvdami? Jonim, menga quloq sol, sen ham. Hozir Aylining akasi keladi, tushundingizmi? Ha, U juda ham jiddiy, tajang odam. Menga so'z beringlar. U bilan ehtiyot bo'lib gaplashish kerak. Unga hech narsa gapirib bo'lmaydi. Bu bizni o'rtamizdagi sir. Kelishdikmi? Xo'pmi? Sir. Arash gapirgan narsa. Unga biz qanday hazillashganimiz, kulganimizni ham gapirish kerak emas. so'z topish uchun Bu o'ynagan haqda ham o'yinimiz gapirmang. hammi? Biror narsa so'rashsa, biz hech narsa bilmaymiz deb turaveringlar. Tushunarlimi? Men hech narsa ham bilmayman. Yasha, Arash. Sen ham tushundingmi? Ha, juda yaxshi. Hamma gapdan xabar topdimikin? Hammangiz birga chiqmang. Kutaylikchi Sepida biror ishora qilsin. Keling, kiring. Yo'q, keyin. Voqea qayerda sodir bo'ldi? Ha, ana yerda. Uyga kiring. Kechirasiz, yolg'iz qolmoqchiman.
Bu yigit yuvoshgina ekan. İchidan ezilyapti. Endi agar shu yigitni aldagan bo'lsa, jannat xayf ekan unga. Sekinroq kelyapti. Salom. Biror yordam kerak emasmi? Yo'q, hojatxona qayerda? Ha, bu yoqqa marhamat. Bering, ushlab turaman. Rahmat. Arzimaydi. Uydagilarga aytibdimi? Yo'q hali. Eli senga bu yigit haqida gapirganmidi? Amir. Shahre toza sochiq ber. Shart emas. Iloj bo'lsa men yolg'iz qolmoqchi edim. Albatta. Mana bu yerga kiring. Hozir ovqat olib kelamiz. Marhamat. Shahre, sochiqni ber. Bu yerda aloqa yo'q. Lekin o'tgan kuni menga qo'ng'iroq qilgandi. Ha, qo'ng'iroq qilish uchun chiqib kelgandi. Kechirasiz, bir nima so'rasam maylimi? Men haqimda u aytganmidi? Ha, u siz haqingizda, oilasi haqida ko'p gapirardi. Nimalar degandi? Sizni sog'inganini aytgandi. Sizni faqat maqtab gapirardi. Onangiz uchun ham ko'p qayg'urardi. Aftidan onasi, to'g'rirog'i, onangizni yuragi kasal ekan-a? Naziya. Kechirasiz. Ha?
kelyapsanmi? U axir akasi emas. Nega sizni sog'inardi deb aytding? Nima deyishni ham bilmay qoldim. Hech nimadan shubhalanmadimi? Yo'q, bilmasam yana. Peyman. Hech nima yemabsiz? Rahmat, egim yo'q. Tehronga qo'ng'iroq qilishim kerak. Sizni kuzatib qo'yaman. Yaxshi. Ko'rpa to'shaklar o'sha yerda qolsin. O'zimiz borib olamiz. Yosh oilaga bergan choyshablarni ham unutmanglar. Yaxshi, rahmat. Arzimaydi. Ertalab bechora eri kelibdi. Gaplasha olmadim ham. Kimning eri? Cho'kib ketgan bechora qizning erida. Eri ertalab kelganmidi? Xola, bu yoqqa chiqa olasizmi? Peyman. U hamma narsani biladi. Kampir aytib qo'ydi. Nimani biladi? U yosh oila uchun choyshab va qizining eri haqida gapirdi. Jin ursin. Qayerda u? Hozir kelib qolsa kerak. Biroq nima qilinglar? Hammasi tamom. Unga haqiqatni aytishimiz kerak. Qallig'ini boshqa birisi bilan unashtirmoqchi bo'lganimizni aytish kerakmi? Biz uni unashtirilganini bilmasdik. U bizni aldadi. Biz esa ishondik. Bor gap shu. Biz nima deymiz endi? U bizdan unashtirilganini yashirdi. Bilsak uni Ahmad bilan tanishtirmagan bo'lardik-ku, to'g'rimi? Ahmad haqida gapirish kerak emas. Unda u bu yerga kim uchun kelganda? Politsiyada baribir haqiqatni aytishga majbur bo'lamiz-ku. Qallig'i Ahmad uchun kelganini bildimi o'zi, yo'qmi? Menimcha tushunib yetdi. Sodda odamga o'xshamaydi. U kelmasidan oldin ham bizga ishonqiraman deb o'ylayman. U nega o'zini akasiman deb tanishtirdi ekan? Unga hammasini aytib berishimiz kerak. Yo'q, kerak emas. Sapida, nima qildingsan unda? Yana aldash kerakmi? Bundan keyin alday olmaymiz. Shuning U axir. hammasini tushunib yetdi, ahmoq emas. Boshqa choramiz yo'q, Sapida. Hammasini aytib berish kerak. Bo'lmasa sharmanda bo'ladi. Yo'q, Elli sharmanda bo'ladi. Buni bizga aloqasi yo'q. O'tganlarni yomonlab bo'lmaydi, lekin unashtirilgan bo'la turib er qidirib kelgan qiz haqida qanday munosabat bildiriladi? Birinchidan u hammamizni aldadi, ikkinchidan o'sha bechora yigitni ham laqillatdi. Bo'rttirib yubording. Bo'rttirganim yo'q. Ering boshqa birisi bilan dam olishga ketganini tasavvur qilib ko'r. Xursandchilik, o'yin kulgu, voleybol va hokazo. Qo'sh. Nima deysan? Nimasi yomon? Sepida tushunishga harakat qil. Bizga hech yomon tomoni yo'qdek tuyulishi mumkin, lekin o'sha yigitni ko'zi bilan qarasang, xunuk holat. U yig'ishtirishdan tortib tuz olib kelib borishgacha hammasi xunuk ko'rinadi. U hammasini atayin ko'z-ko'z qilib bajardi. Bir qarorga kelishimiz kerak. O'sha yigitni tashlab ketgan. Ko'zlariga qarab achindim. Kechagi o'tgan kunga hangomalarni eslab, battar achinib ketdim. Ahmad, sen undan kechirim so'rab, unashtiruv haqida hech kim bilmaganligini aytishing kerak. U seni aldadi, ayb senda emas. To'g'risini aytish kerak. Yo'q, Unda biz Elin obro'yini saqlaymiz deb u yigitni aldashimiz kerakmi? bunday qilishingizga umuman yo'l qo'ymayman. Tushunsangiz-chi? Buni sen hal qilmaysan. Ahmad, yigitlar, men bilan yuringlar. Yotog'i bilan tushuntirish kerak. Men bilardim. U menga hammasini aytib bergandi. Bu safar aldamayapman. Qasam ichaman. Qizimning salomatligini qo'yib qasam ichaman. Men Ahmadga o'sha yigit uning qallig'i ekanligini aytgandim. Ayt, nimaga jim turibsan? Nima ham derdim? Eliga aytgandim. Bir do'stim Germaniyadan kelyapti. Yaqinda ajrashgan deb. Birontasi bilan tanishmoqchi deb ham aytgandim.
Unga er ham qalliq ham kerak emasdi. Qallig'i bor edi. Undan ayrilmoqchi edi. Lekin yigit hech unamayotgandi. Eli uni sevmasdi. Yigit unga ko'p ozor berardi. Elining oilasi ham bu nikohga qarshi edi, lekin yigit hech tinch qo'ymasdi. Unga Germaniyadagi do'stim bilan tanishishni taklif qildim. U esa rad qildi, chunki unashtirilgandi. Ahmadga uning rasmini jo'natgandim, unga yoqdi. Senga yoqqanmidi? Gapir. U tanishmoqchi bo'ldi. Shunda Eliga qo'ng'iroq qildim. Qallig'i Eli uni tashlab ketmoqchi edi. Uni biz bilan ketishga ko'ndirdim. Bunday imkoniyatni qo'ldan chiqarib bo'lmaydi dedim. Do'stim bu yaqin orada qaytib kelmaydi dedim. U rozi bo'lmadi. Keyin faqat hech kimga aytmasdan bor yo'g'i birgacha qolish sharti bilan rozi bo'ldi. Xullas, u menga hamma gapni aytib bo'lgandi. Demak, bu yerga kelishga sen undagansan. Lekin qo'lidan tortib kelmagansan-ku, to'g'rimi? Unga hammasi tayyor. Borsam bo'ldi deb uqtirdim. U rad qila olmadi. ey xudo. Iltimos, uning obro'sini poymol qilmaylik. Unashtirilganini bila turib, uni majbur qilib olib keldik desangchi. Bunaqa cho'pchakka kim ham ishonardi? Bu hech nimani o'zgartirmaydi. Qanaqasiga qarasang ham, u biz bilan kelib xato qilgan. Tamom assalom. Aytyapman-ku, men ko'ndirdim deb. Xo'p, nima qildi shunga? Biz hech nima bilmasdik deb to'g'risini aytinglar. Men esa bilardim deb aytaman. Ayb menda-ku. Nima bo'lsa bo'lar endi. Hammasini o'z bo'ynimga olaman. نیست چی داری میگی؟ Esingni yebsan, u seni o'ldirib qo'yadi. خانواده‌اش. O'ldiraversin. Qolaversa, uni oldida hammamiz birgormiz. U bizni kelishib ish qilgan deb o'ylaydi va meni fikrimdan qaytara olmaysizlar. Amir bir chorasini top, jonimga tegdi. Hech bo'lmasa shu safar aql bilan ish tut. Bu mashmashalar faqat sen bilan menga taalluqli emas. Hozir hammamiz hamjihat bo'lishimiz kerak. Sen nima deysan? Aytish kerak. Ha? Haqiqatni unga aytish kerak. Bir kishi ha dedi. Mana Chexir, sen gapirchi. Unashtirilganini biz chindan ham bilmasdik. Bilganimizda esa kech bo'lgandi. Shahre, sen nima deysan? U bechorani aldolmayman. Haqiqatni aytish kerak. Naziya, sen gapir. Ko'pchilikka qo'shilaman. Ko'pchilik esa haqiqatni aytish tarafdori. Biz uning unashtirilganini bilmagandik. Men bilardim. Nima bo'pti? Biz juda kech bildik. U keldi. Hammamiz chiqamiz. Peyman, ehtiyot bo'l. Bolalar uyda o'tirsin. Arash! Sepede, sen uyda qolgan. Naziya. Ishni battar qiyinlashtirmagin. Elini kim deb o'ylaydi endi? Bolalar, tez uyga kiringlar. Qani, tez. Bo'la qolinglar. Bolalar. Qani. Bo'l, uyga kir. Tez. Qo'yib yubor. Qani, burni sinmabdimi, bir ko'raychi. Iflos, seni o'ldiraman. Yaramas. Boshingni ko'tar, qon ketyapti axir. Qo'yib yuboringlar. U bilan gaplashish kerak. Hey, qasam ichib aytamanki, sizdan hech nimani yashirayotganimiz yo'q. Haqiqatni aytdik. O'zingizni bosing, bolalar haqi qasam ichishim mumkin. Bo'ldi-da endi. Og'ayni, seni aldashga hech bir sababimiz yo'q. Oilamiz bilan dam olishga kelgandik. Agar bilganimizda bunaqangi uchrashuvni tashkil qilmagan bo'lardik. اینقدر داره زندگی داره که با این آقا آشنا بشه. Aqlimizni yeganimiz yo'q-ku. Ozgina bo'lsa ham shubhamiz bo'lganda edi, bu holat bo'lmasdi. Gaplashib nima qilasizlar? O'chir ovozingni, ablah. Bas qilinglar. Ahmad, uyga kir. Uni esa joyida emas. 2 kundan beri shu voqeani deb uxlamadik. Bolalarimizga ham ovqat bera olmadik. Uyga
uyga kir. Men haqiqatni bilmoqchiman. Bir nima qilsangizchi? Bo'ldi, yetar. Biz politsiyaga qo'ng'iroq qilamiz. Bayonnomani o'qib ko'rishingiz mumkin. Politsiyaga bor gapni aytganmiz. Tupurdim o'sha bayonnomaga, xo'pmi? Politsiya yolg'on xabar bermaydi. Bor gapni bilib olasiz deyapman-ku. Axir, menga qara, politsiyaning hech daxli yo'q. Mana sizga isbot. O'zingizcha jazo tayinlamoqchimisiz? Sizdan kim so'radi, ha? Shahriy aralashma ketdik uyga. Ellini bu sayohatga kim taklif qildi? Men. To'g'rirog'i, Qayerda u? uyda. U bilan gaplashmoqchiman. Amir, Safida o'zini yomon his qilyapti. Mendan ham yomonroqmi? U uxlayapti. Hamma gapni aytib bo'ldik. Bor yo'g'i bitta savol beraman, xolos. Yuring, sizni politsiyaga kuzatib qo'yamiz. Yo'q, avval o'sha ayol bilan gaplashaman. O'sha bilan. Hozirgina uxlab qoldi. Qo'rqmang, unga zarar yetkazmayman. Ko'rsam bo'ladimi? Xonim. Axir tushuning. Xonim. Xo'p, yaxshi. Bo'ldi. Ko'rishasiz. Shahri. Sepidani chaqir. U bilan yolg'iz gaplashmoqchiman. Shahri. Unga aytib bo'lmaydi. U Ahmadni urdi. Bu ham seni foydangga. Iltimos Sepida. Tura qol. Yuzingni yuvib kel, uni olib kiraman. Qani, bo'la qol. Uni siz taklif qildingizmi? Ha, men taklif qilgandim. O'tirsam maylimi? Uni nega taklif qilganingizni bilganida qarshilik qilmadimi? Ya'ni hech nima demadimi? Avval shuni aytib o'tishim kerak. Elli. Menga qarang. Eshitmoqchi bo'lganim yagona narsa. Sizdan o'tirib oling. Hamma yoki yo'qmi? U eshitganida Yo'q. taklif qilganingizda rad qilmadimi? Qallig'im bor deb aytmadimi? Aytdimi yoki yo'qmi? Aslida aytdiki, u men bilishim kerak. 3 yildan beri birga edik. Umrim u bilan o'tayotgandi. Shunday ekan, menga haqiqatni ayting. balki siz ham o'tirib olarsiz. U rad qilmadimi? Hamma yoki yo'qmi? Yo'q. Rad qilmadi.
Ali Rizo, politsiyadan qo'ng'iroq qilishdi. Sohil qo'riqlash xizmati bir yosh ayolning jasadini topdi. Kimdir borib, shaxsini tasdiqlab kelish kerak. Borib kelishingiz lozim. Amir. Ali Rizo, shoshmay turing, siz bilan birga boramiz. Hozir. بچه‌ها میان باهاتون. Qo'rqmang. O'shaligini tasdiqlashingiz kerak. Ta'ziyamizni qabul qiling. Mashinaning kalitini bering. Ali Rizo oilasiga xabar qilasizmi? O'zingiz xabar bering. Balki yaxshi o'zingiz xabar berarsiz. Alvido sevgilim. Alvido.